Assalomu alaykum, akalar, ukalar, uzoqdagi aziz yaqinlar. Damas mashinasiga to'rtta Evrolux 175 ga 70 13 masofa ballonlarimizdan qo'yib установка qilib berdik. Barcha fasllarga ketadi, ko'rishlari mumkin. Original to'rtta sezon, to'rt burchak, квадратный, мягкий diska, защита si bor, to'rtta yo'lli sifatli ballonimizdan qo'yib, сосолlarni ichida qilib, diskalariga краска sepib berdik. Ballonimizni donasini 425 ming so'mdan qo'yib berdik. Ko'rishlaring mumkin. To'rtta original sifatli ballonlarimizdan краска larni olib berdilar. Ichida chiroyli qilib sepib berdik. 175 ga 70 13 eko original печать, yillari ham 25, ko'rishlari mumkin. Sifatli ballonimizdan qo'yib berdik. Akamiz xursand bo'lib ketyaptilar. Kimga shunaqa sifatli ballonlardan kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga aloqaga chiqib kelaverasizlar. Arzon narxlarda sifatli qilib, ishlaringni chiroyli qilib bitkazib berishga harakat qilamiz, inshaalloh. O'zlaridan to'rtta charmxu ballonlarni yechib olib qoldi. O'zlarini ballonlari ham holatlari yaxshi. 600 ming so'mga berib yuboramiz. Kimga qiziq bo'lsa, shu to'rtta charmxu ballonimiz. 600 ming so'mga oldik. Charmxu 175 70 600 ming so'mga berib yuboramiz. Kelaverasizlar, akalar, ukalar, yangi desalaring yangi, рабочий desalaring рабочий diska ballonlarimiz bor. Chiroyli narxlarda, arzon narxlarda qilib beramiz. Archa ballonimiz ham bor. 205 ga 60 16 yaxshi holatdagisidan kimga qiziq bo'lsa, 1 million so'mga to'lovini berib yuboramiz. Ishlari zo'r, yaxshi holatda 1 million so'mga berib yuboramiz. Kelaveringlar, akalar, ukalar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida joylashgan. Bu tomonimiz Tashlaq, Tashlaqdan kelish, Taqachili svetofor, svetofor Metan, Metandan o'tganda chap qo'lda. Bu tomonimiz Marg'ilon, Marg'ilon O'ramdan kelish, O'ramdan burilganingizdan keyin 3 ta svetofordan keyin o'ng qo'lda joylashgan. Kelaverasizlar, akalar, ukalar. Chiroyli qilib, arzon narxlarda sifatli qilib ishlaringni bitkazib beramiz. Obuna bo'lib, like bosish eslaringdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar.